So guys, look, today's our new sim. It will be the sum of consecutive numbers, and we can start now our new sim. This is the sum of the consecutive numbers, and of course we know about this words and the sum of consecutive numbers. Consecutive numbers, they are 1, 2, 3, 4, 5 and etc. These type of numbers, they will be consecutive. Maktabga chiqqanimda misollar, ya'ni mavzular o'tilardi bizda maktabda. O'tilmagan mavzu ham doskaga yozilgan bo'lsa ustozimiz tomonidan qarab o'tirardim-da, shunda o'zidan o'zi yechish usullarini men o'zim o'ylab topardim va mana shu o'qituvchimga tekshirtirganimda shu usullar to'g'ri bo'lib chiqar edi. Qandaydir ma'noda usullarni ham o'ylab topardim. O'zi oila a'zolarimizning ko'pchiligida matematikaga qiziqish bor, faqat oyimlarda oilaviy muhitlar tufayli ularda o'qish imkoniyati unchalik to'liq bo'lmaganligi uchun qo'llaridan kelganicha menga imkoniyat yaratib berishdi. 55. Well done. The product equals to 55. Great, and this is our correct answer. And so look, here we have... Matematika fanidan butun dunyo bo'yicha chempion bo'lish orzuimga erishdim deb ayta olaman. Va hozirgi kunda oldimga qo'ygan maqsadlardan biri bu kelajakda xalqimizga yana qo'limdan kelgancha xizmat qilib, o'quvchilarning bilim olishiga qo'limdan kelgancha o'z hissamni qo'shishni istayman. Va bundan tashqari, Xudo bergan mana shu umrimizda qancha yashasak ham, bizdan keyin bizni yaxshi tilaklar bilan, yaxshi xotiralar bilan insonlar eslashini xohlayman. Shuning uchun Xudo bergan umrimizni necha yil bo'lishidan qat'iy nazar, hamisha harakatda o'tkazishimiz kerak deb o'ylayman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alloh taologa bitmas tuganmas hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimizga mukammal va batamom salovat va durudlar bo'lsin. Matematika o'zining raqamlari va masalalari bilan ko'pchilikni o'ziga jalb etadigan qiziqarli fanlardan biridir. Kundalik hayotimizda ham matematika faniga doimiy murojaat qilamiz. Meros taqsimoti, savdo-sotiq, zakot masalalari, shur, vasiyat, shirkat, muzoraba, soliq, bojxona hamda qurilish va inshoat ishlari va hokazolarda ham ularning hisob kitobini chiqarish uchun matematika qonun qoidalari va analitik formulalariga chuqur ehtiyoj sezamiz. Matematika fanini o'rganayotgan kishida mantiqiy fikrlash rivojlanadi. Insonni tartibga o'rgatib, faoliyatining har xil jabhalarida vujudga keluvchi murakkab masalalarni tushunish uchun zarur bo'ladigan tushunchalar va ular orasidagi bog'liqliklarni ko'ra olish hamda tahlil qilish xususiyatlari shakllanadi. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonimiz matematika fanining yangi va yangi qirralari-yu sir-sinoatlarini kashf qilishdan charchamay, shu bilan birga o'z bilimlari bilan o'rtoqlashishni unutmayotgan Razzoqova Iqboloy. Razzoqova Iqboloy Nuriddin qizi. 2003 yil 22 iyulda Navoiy shahrida tavallud topgan. 2015 yildan buyon Toshkent shahrida tahsil oladi. Vestminster universitetiga muddatidan avval qabul qilingan. Matematika fanidan Malayziya, Turkiya, Bolgariya, Singapur kabi davlatlarda o'tkazilgan xalqaro olimpiadalarda oltin, kumush, bronza medallarni qo'lga kiritgan. Hokim stipendiyasi sovrindori. Hozirda Little Harvard School xususiy maktabida matematika fanidan dars beradi. Iren Olympiads tashkiloti rahbari. Hayot haqiqati va Irendan matematika testlari to'plami kitoblari muallifi. Hech qachon taslim bo'lmasdan, o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha hech qanday to'sqinliklarga qaramasdan hamisha oldiga qadam bosishsa, hamisha olg'a intilishsa, albatta ular o'ylagan barcha maqsadlariga yetishadi degan umiddaman. Albatta Xudo tomonidan baxt bilan siylanishadi. Matematika fani avvalambor aytib o'tadigan bo'lsam, juda ham qiziq fanlardan hisoblanadi va matematika fani har sohada hayotda ham kerak va bu matematika fani bilan har birimizning hayotimiz bog'liq hisoblanadi. Lekin matematika fanini tanlab, bu fan bo'yicha chuqur yanada ko'proq bilimlarga erishish uchun bu fanni chuqurroq o'rganishga harakat qilishga sabab oila a'zolarimdan
Rahmatli bobom fizik matematik bo'lganlar, ya'ni mana shu fanlarni juda ham puxta bilganlar. Va tog'am, katta tog'am fizik olimlar hozirda Rossiya Federatsiyasida faoliyat yuritib kelmoqdalar va mana shu bizning oilamizda matematika faniga bo'lgan e'tibor kuchli bo'lgan va mana shu matematika faniga bo'lgan qiziqish bobomlardan menga ham o'tgan. Bog'chada ham hatto rasmlar chizish kerak bo'lsa, yo'q, men matematika misol yechaman deb, shunda matematikaga bo'lgan qiziqishi menda qandaydir tug'ma bo'lgan, ya'ni qiziqish o'zidan o'zi kelgan, Xudo tomonidan berilgan bo'lgan. Bu ya'ni bir narsani o'rgangandan keyin emas. O'tirganda misollar yoki sonlar, rasmlar bo'lsa, albatta sonlarni tanlaganman. Bu tabiiy ravishda bo'lgan. Va o'zi oila a'zolarimizning ko'pisida matematikaga qiziqish bor, faqat oyimlarda oilaviy muhitlar tufayli ularda o'qish imkoniyati unchalik to'liq bo'lmaganligi uchun qo'llaridan kelganicha menga imkoniyat yaratib berishdik. Aynan qaysi fanga qiziqishimni oldindan ko'ra bilishgan. Masalan, 5-6 yoshligimdanoq mening matematika faniga qiziqishim borligini bilib, qo'shimcha ustozlarga, repetitorlarga qo'yishgan va bundan tashqari hozirgi kunda ingliz tili juda ham ommaviy tilga aylanib ketmoqda, ya'ni butun dunyoviy til hisoblanadi. Shuning uchun ingliz tilini ham juda ko'pchilik o'rganmoqda, hamma deb ham aytishimiz mumkin. Va shunda bir necha ancha yillar oldin, 10 yillar oldin 5-6 yoshligimda menga ingliz tili repetitor ham yollashgan edi. Hatto unda repetitorlarni topish qiyin edi ingliz tili fanidan. Oldinni ko'ra bilib, ingliz tili matematika fanlardan repetitorlarga qo'yishgan va bundan keyin Navoiyda maktabga chiqqanman. Ya'ni boshlang'ich sinflarni Navoiyda va Buxoro viloyatlarida o'qiganman. Ilm izlab har xil maktablarga olib borishgan. Keyinchalik eng yaratib bergan katta imkoniyatlardan biri bu yanada o'qishlarimda juda ham ko'proq imkoniyatlarim ko'proq bo'lishi uchun, chet davlatlarga chiqish imkoniyatlari oshishi uchun Toshkent shahriga, ya'ni poytaxtimiz Toshkent shahridagi eng yaxshi maktablardan biri 70-chi maktabga olib kelib, o'zlari qo'yishgan va mana shu kabi imkoniyatlarni yaratib berishgan. Toshkent shahriga o'zlari birgalikda tashrif buyurishmagan, chunki hayotlari, ishlari, ota-onamning hammasi Navoiyda bo'lganligi uchun, ya'ni Navoiy viloyat Qiziltepa tumanida bo'lganligi uchun ular o'zlari tashrif buyurishmagan, lekin ular katta jasorat qilgan holda mening kichikligimda, ya'ni atigi 11 yoshda edim, ya'ni 5-chi sinfda endi o'qirdim, o'sha vaqtlarda 5-chi sinfni tugatganimda Toshkent shahriga kelinoyim va tog'amlarnikiga meni jo'natib va doim nima imkoniyatlar kerak bo'lsa yaratib berib, tog'am bilan kelinoyim bu yerdan qo'llaridan kelgan barcha imkoniyatlarni qilib o'qishimda mana shu 4 inson va yana boshqa oila a'zolarimiz fidoilik qilishgan. Menga juda ham qiyin bo'lgan deb ayta olmayman, chunki Toshkent shahrida tog'am va kelinoyim ular menga mehr berib o'zlarining farzandlaridek qabul qilishganligi uchun va bundan tashqari ota-onam hamisha vaqtlari bo'lgani bo'lishi bilan imkoniyatlari yetganicha tez-tez kelib turishga harakat qilishar edi. Toshkent shahriga kelganimdan keyin bu yerda juda ham ko'p imkoniyatlarga ega bo'ldim deb ayta olaman. Chunki matematika fanini o'rganishimda men o'zimga yangi ustozlar topdim va hozirda Sardor Bozorbayev mening ustozim bo'lganlar. O'shanda kichkinaligimda 6-chi sinfligimda ilk bor Sardor Bozorbayevga meni olib borishgan va mana shu cho'qqilarga erishimda o'z xizmatlarini qildilar deb ayta olaman. Chunki vaqtlarini ayamasdan har doim bilim berib kelganlar va maktabimiz direktorlari, ustozlarimiz ham albatta imkoniyatlar yaratib berib, ilm berishda davom etishgan. Chunki Toshkent shahriga kelganimdan keyin yangi olimpiadalarda ishtirok etdim va bundan tashqari chet elga xalqaro olimpiadalarga chiqish imkoniyatlari ham yengilroq bo'ldi. Ya'ni Navoiy shahridan turib chet elga chiqish imkoniyatlarini qidirish juda qiyin bo'lgan edi, lekin Toshkent shahridan to'g'ridan-to'g'ri bir nechta chet xalqaro olimpiadalarga chiqishim mumkin bo'lgan. O'sha paytlarda endi maktabga chiqqanimizda olimpiada nima, ya'ni qanday o'rinlar olish mumkin, qanday ishtirok etiladi, bunaqa tushunchalar bizda bo'lmagan. O'shanda kichkinaligimda ham 5-6 yoshligimda oyim qo'llaridan kelganicha bilimlarni, ya'ni maktab davrlarida eslarda qolgan bilimlarni menga o'rgata berganlar, ya'ni matematika bo'yicha. Shuning uchun maktabga chiqqanimda misollar, ya'ni mavzular o'tilardi bizda maktabda. O'tilmagan mavzu ham doskaga yozilgan bo'lsa ustozimiz tomonidan qarab o'tirardim-da, shunda o'zidan o'zi yechish usullarini men o'zim o'ylab topardim va mana shu o'qituvchimga tekshirtirganimda shu usullar to'g'ri bo'lib chiqar edi. Qandaydir ma'noda usullarni ham o'ylab topardim. Shunga matematikaga bo'lgan qiziqishimni ko'rib, keyin olimpiadalar bo'lib o'tar ekan, ya'ni bilimlar bellashuvi bo'lar edi kichik sinflar uchun. O'shanda 3-chi sinfligimda ilk bor ishtirok etganman. 3-chi sinfda tuman bo'yicha bo'lgani umuman tayyorlanmagan holda oddiy maktabda darsda o'tirganimda, ya'ni olimpiada bo'lyapti deb olib chiqib ketib qatnashtirishgan, 3-o'rinni qo'lga kiritganman.
Keyin ota-onam matematikaga bo'lgan qiziqishimni ko'rishganligi uchun eng yaxshi ustozlarni, o'qituvchilarni, ya'ni matematika fanidan qo'shimcha ustozlarni menga yollab, albatta, matematika fanini o'rganishimda o'z hissalarini qo'shdi va hamisha e'tiborli bo'lib kelishdi menga nisbatan. Shunday holatlar bir necha bor bo'lgan, ya'ni menga kuchli o'qituvchilarni qidira boshlashgan ota-onam shunda Navoiy shahri, Navoiy viloyatida abituriyentlarga, ya'ni o'qishga kirishga talabalarni tayyorlaydigan eng kuchli o'qituvchilardan birini topishganda, ular ham meni albatta juda ham o'ylab olganlar, chunki baribir yoshim kichkina bo'lgan. Shunga qaramasdan 4-sinfda edim, atigi boshlang'ich sinfda o'qirdim. Men ham abituriyentlar bilan birgalikda daftar kitoblarim, hamma narsalarimni olib, ular bilan birga darsga kirib, 4-5 soat ular bilan birga o'tirib, bir xil programmalar yechib, har doim chiqardim. Keyinchalik oradan vaqt o'tib, ular ham, ya'ni boshqa repetitorlarga borish mumkinligini aytganlar, ota-onamga, ya'ni yanada kuchliroq olimpiadalarga tayyorlaydigan o'qituvchilarga borishim kerakligini, undan keyin yanada qiziqroq matematikaning yanada qiziqroq sir-asrorlari men uchun ochila boshladi. Ya'ni faqatgina oddiy matematika, men bu oddiy programmalar emas, ya'ni logika, olimpiada misollari, topshiriqlarni ishlash usullari, qiziqarli usullar, mana shu ko'rinishdagi qiziqarli olimpiada misollarini yechishni boshladim. Toshkent shahrida xalqaro olimpiadalar ham o'tkazilar edi, chunki Navoiy shahrida viloyatida u paytlarda, ya'ni maktab o'qib yurgan vaqtlarimda xalqaro olimpiadalar bo'lmas edi. Internetlardan rosa qidirardik, ya'ni har xil xalq kenguru olimpiadalari bo'lardi o'shanda eng mashhur konkurslardan. Shularni yozib rosa qidirardik, har xil xususiy maktablarni. Lekin Navoiyda bularga ishtirok etish yoki borib o'qish imkoniyati bo'lmaganligi uchun Toshkentga jo'natishdi. Bu yerda ham O'zbekiston olimpiadalarida ishtirok etib yurdim. Undan keyin bir nechta xalqaro olimpiadalari haqida e'lonlarni eshitdim. O'sha e'lonlar bo'yicha bir kuni borib xalqaro olimpiadada ishtirok etdim. Ilk bora kumush medalni ham qo'lga kiritganimdan keyin Malayziyada bo'lib o'tadigan final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Keyin katta tog'am Rossiya Federatsiyasida o'z ilmiy ishlari bilan band holda professorlik faoliyatlarini davom ettirmoqdalar va o'sha tog'am har xil olimpiadalarda meni registratsiya qilib ishtirok etishimga imkoniyatlar yaratib berdilar, ya'ni onlayn tarzda ham ishtirok etdim bu olimpiadalarda. 2017-yilda 5000 nafar ishtirokchi qatnashgan Rossiya Federatsiyasi tomonidan o'tkazilgan xalqaro olimpiadada ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim va oltin medalni qo'lga kiritib, o'sha olimpiadada jahon chempioni bo'lgan edim. Yaqinda Zulfiya xonim tanlovi ham bo'lgandi. Mana shu tanlovda barcha yutuqlarimni sarhisob qilish mobaynida o'zim ham kutilmaganda bilib qoldim-ki, 100dan ortiq olimpiadalarda ishtirok etgan ekanman. Barchasi matematika fani bo'yicha. Bulardan hozirda esimda turganlarni aytib o'tishim mumkin. Masalan, Mega Talent Rossiya Federatsiyasi xalqaro matematika olimpiadasi, keyin Erudit xalqaro matematika olimpiadasida ishtirok etganman. Matematika bez granits Bulgariya xalqaro matematika olimpiadasi, SASMO Singapur olimpiadasi, AJMO Malayziya xalqaro olimpiadasida yana ishtirok etganlarimdan Vanda olimpiadasida ishtirok etganman. Keyin Lomonosov olimpiadalarida, O'zbekiston Respublikasi juda ko'p olimpiadalarda har yil ishtirok etganman va yana bundan tashqari aytib o'tishim mumkin, O'zbekistonda bo'lib o'tgan 1,5 yil bo'lib qoldi. TATU Toshkent axborot texnologiyalari universiteti tomonidan olimpiada o'tkazildi. Men ham taklif qilishdi olimpiadaga. 30dan ortiq ishtirokchilar bor edi, ya'ni matematikadan bilimdorlarni saralab olishgan edi. O'tgan yili bo'lib o'tdi. Borib ishtirok etganimda o'sha kunning o'zida javoblari chiqdi. Birinchi o'rinni berib, ya'ni kitoblar va pul mukofotlari bilan ham o'sha kunning o'zida taqdirlashgan edi. Qiziqarli savollari bilan juda ham ko'p olimpiadalar esimda qolgan, chunki juda ko'p xalqaro olimpiadalarning savollari juda ham qiziqarli. Eng qiyinchiliklari bilan olimpiada deb eslaganimda har doim ko'z oldimga keladigani, kechki paytlargacha apellyatsiyalarda qolib, kechqurun bir marta shunday bo'lgan, Toshkent shahrida o'shanda 7-sinfda o'qir edim. 7 sinf o'quvchisi edim. Toshkent shahrida bo'lib o'tgan olimpiadada, tuman olimpiadasida balim negadir kamroq chiqqanda, o'shani aniqlash uchun apellyatsiya, ya'ni qayta tekshiruv bor edi. O'shanga kirganimda balim kamroq bo'lib qolganini, ya'ni sezib qolgan, ya'ni jurilar adolat qilib o'zlari ballarimni qo'shib berishdi va o'shanda birinchi o'ringa ikkita yonma-yon bilimini sinashayotgan ishtirokchilarga balim teng bo'lib, men ham ularning qatoriga qo'shildim. O'shanda kechki payt soat 8 edi, 7 sinf edim. Tog'am bilan kelinoyim ham ko'chada o'sha yerda turishgan, yonimda Toshkent shahrida, Navoiyda ota-onam uxlamasdan telefondan aloqada bo'lib turishgan. O'shanda kechki payt soat
11:30 misol yetishtirishgan. Ya'ni birinchi o'rinni o'quvchisini birinchi o'ringa kim o'tishini aniqlash uchun har tomonlama bilimini sinab ko'rishgan. Ya'ni kechki payt 11:30 misollar yechib, u yoqdan Navoiyda dadam uxlamasdan telefonda aloqada bo'lib turganlar tog'amlar bilan ichkarida oxiri bilimimni juda ham ko'p sinovdan o'tkazishgandan keyin menga o'sha paytning o'zida birinchi o'rinni berishdi. Tog'am bilan kelinoyim ham o'shanda xursandchiliklar ishlariga sig'magan hozirgidek ko'z oldimda. O'shanda eng xursand bo'lganim, ya'ni juda ham intiq bo'lib kutayotgandilar dadam telefonda o'shanda kutib o'tirgan ekanlar chiqib, dadam men birinchi o'rinni oldim deganimda ko'z yoshlari bilan yig'lab yuborganlar hali ham esimdan chiqmaydi. Shuning uchun mana shu holat bilan shu olimpiada juda ham ko'p esimda qolib ketgan. Lekin barcha qatnashgan olimpiadalarim hammasi juda ham qiziqarli savollar bo'lgan. Juda har bitta 100 dan ortiq olimpiadada qatnashgan bo'lsam, har bir borib qatnashgan olimpiadamning o'ziga yarasha tarixi, o'ziga yarasha borib qatnashganim esdalik xotiralari mavjud. Eng yodimda qolib ketgani mana shudir. Little Harvard School Toshkent shahridagi xususiy maktabda hozirda faoliyat yuritmoqdaman. Ya'ni o'quvchilarni olimpiadalarga tayyorlab, xalqaro olimpiadalarda ishtirok etib, xudo xohlasa, o'quvchilarimdan juda ham umidlarim katta. Nasib etsa, ularni xalqaro olimpiadalarga olib chiqib, O'zbekiston yuzini va bundan tashqari maktabimiz yuzini yorug' qilib, obro'ni yanada ko'tarish niyatidaman. Xudo xohlasa, o'quvchilarimiz orqali yana faoliyatimdan tez orada xudo xohlasa mustaqilligimizning 30 yilligiga sentyabr oyida Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida Irena akademiyasi o'z faoliyatini boshlaydi. Hozirda qurilish ishlari deyarli yakunlanib, qad rostlash arafasida. Irena akademiyasi ingliz tili va matematika fanlaridan bolalarni tayyorlashga, ya'ni professional darajada xalqaro universitetlarga, xalqaro olimpiadalarga, O'zbekiston Respublikasi universitetlariga barcha o'quvchilarni eng yaxshi natijalarga, eng yaxshi hayotida yutuqlarga erishish uchun zamin yaratib berishga xizmat qiluvchi o'quv markazi bo'ladi degan umiddaman, akademiya bo'ladi degan umiddaman. Xudo xohlasa, bunga harakat qilmoqdamiz. Bundan tashqari 2019-yilda Irena Olympiads xalqaro olimpiadalarni O'zbekiston Respublikasida tashkillashtirish tashkilotiga asos soldim va hozirda Irena Olympiads xalqaro olimpiadalar tashkiloti faoliyat yuritib kelmoqda. WMI, Malayziya Xalqaro Matematika Olimpiadasi, AMO, Osiyo Xalqaro Matematika Olimpiadalarini hozirda biz O'zbekiston Respublikasida tashkillashtirib kelmoqdamiz. Ya'ni o'zim juda ham ko'p olimpiadalarda ishtirok etganman. Ulardagi o'zimga kerakli xulosalarni chiqarganman va o olimpiadalardan o'rganishim kerak bo'lgan turli xil kerakli narsalarni o'rganganman. Bundan tashqari bir nechta kamchiliklari bo'ladigan bo'lsa, o'sha kamchiliklarni yo'l qo'ymagan holda eng asosiysi haqqoniy olimpiadalarni O'zbekiston Respublikasida tashkillashtirib, eng bilimli bolalarni yuzaga chiqarish niyatim bo'lgan va aytib o'tgandimki, Navoiy viloyatida, masalan, boshqa tumanlarda, viloyatlarda oldin xalqaro olimpiadalar bo'lmagan. Keyinchalik esa o'zim mana shu tashkilotni ochdim. Irena olimpiadasining ilk olimpiadasi 2019-yilda ochilganda ilk olimpiadasi Malayziya olimpiadasi birinchi bo'lib Navoiy viloyati Qiziltepa tumanida o'tkazilgan va hamma viloyatlarga o'zim borib o'tkazib chiqqan edim. Chunki, masalan, men Toshkent shahriga kelib, shunchalik olimpiadalarda ishtirok etmoqdaman, lekin hamma viloyatlardagi yoshlarning ham bunga, masalan, imkoniyati bo'lmasligi mumkin, sharoiti bo'lmasligi mumkin yoki kela olmasligi, imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Ular ya'ni faqatgina Toshkent shahrida emas, viloyatlarda ham juda ham kuchli, bilimli o'quvchilar bor-ku, ya'ni ular uchun ham imkoniyat yaratish kerak-ku degan maqsadda shuning uchun harakat qilmoqdaman. Irena olimpiadasini butun respublika bo'yicha xalqaro olimpiadalarni ularga imkoniyat yaratgan holda butun respublika bo'yicha hamma hududlarda tashkillashtirib, keyin bitta qilib natijalarni e'lon qilib, albatta haqqoniy ravishda, chunki haqqoniylikka har doim e'tibor qaratganman, tekshirish jarayonlariga ham tashqaridan hech kimni aralashtirmagan holda hozirda qo'limdan kelganicha O'zbekistondagi yoshlarni olimpiadalarni haqqoniylik ustida faoliyat yuritmoqdaman va albatta medal qo'lga kiritgan o'quvchilar, ya'ni oltin, kumush, bronza medallarni qo'lga kiritgan o'quvchilar xalqaro final bosqichlariga yo'llanma olishadi. Ya'ni olimpiadalarda 18ta, 25ta, 35ta, ya'ni har bir olimpiadada nechtadir davlatlar ishtirok etadi. Birinchi bosqichi har bir davlatning ichida o'tkaziladi va o'sha har bir davlatning ichidan medal olgan o'quvchilar har yili bir davlatga, masalan, WMI olimpiadasi Malayziya Respublikasi Kuala Lumpur shahriga yig'ilishadi. Ya'ni hamma davlatdan o'rin olgan o'quvchilar kelib o'sha hududga yig'ilib va xalqaro ravishda final bosqichi o'tkaziladi. Shunga yo'llanmani qo'lga kiritishadi medal olgan o'quvchilar. Xudo xohlasa, vaziyatlar yaxshi bo'lib tursa, xudo xohlasa, mana shu olimpiadalarda
O'zbekistondagi eng kuchli bilimdon matematiklarga hamrohlik qilamiz degan umiddaman. O'zbekiston Respublikasida karantin bo'lib qolganligi tufayli darslarni onlayn tarzda ham tashkillashtirdim. Erina School onlayn maktabiga asos soldim. Ya'ni Erina School bu matematika fanini o'rgatadigan onlayn maktab edi. Bu onlayn platformada faoliyat yuritadigan alohida programma tarzda ishga tushirildi. Erina School orqali juda ko'p o'quvchilar ta'lim olishdi. Ya'ni video darslar bo'lardi va ularning albatta o'zining topshiriqlari ko'p O'zbekiston Respublikasi bo'yicha juda ham ko'p o'quvchilar o'zlari bilim olishdi karantin vaqtida va bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi bo'yicha olimpiadalarni tashkillashtirdim. Bepul onlayn olimpiada tashkillashtirgan edim, ya'ni karantin vaqtida O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi ham ishtirok etdi ishtirokchilari. Umumiy 4000 nafar ishtirokchi qatnashdi va ularning 800 nafari o'z bilimlarini ko'rsatgan holda Erina olimpiadasi tomonidan maxsus xalqaro sertifikatlar bilan onlayn tarzda taqdirlanishdi. Mening asosiy yo'nalishim o'qituvchilik, ya'ni dars berish emas edi. Matematika fani asosiy yo'nalishim bo'lib, olimpiadalarda ishtirok etganligim uchun har xil repetitorlarga, ustozlarga bordim, kerakli joylarda ulardan o'rnak oldim. Ya'ni ba'zi vaqtlarda o'quvchilar qanday misollar yechayotganda zerikib qolishadi. O'qituvchi nima qilsa zerikib qoladi, qanday yo'l tutsa o'quvchilar yanada qiziqishi ortadi. Mana shularni kuzatgan holda men bolalar bilan yanada qiziqarliroq ishlab, ularning matematikaga bo'lgan mehrini va matematikaga bo'lgan qiziqishini oshirishga harakat qilgan holda bolalarga ta'lim berishni ham yo'lga qo'ydim, chunki agarda o'qituvchi juda ham ko'p qiziqarli logika misollarini, bolani qiziqadigan o'zi, ya'ni hayotdan misollar olib, misollar, masalalar tuzib beradigan bo'lsa, bola ularni yechayotganda yanada qiziqadi va bolaning ma'lum bir yutuqlarga erishayotganini, o'quvchilarni ma'lum bir yutuqlarga erishib, ma'lum bir mavzularni yaxshi o'zlashtirayotganligini uning miyasiga singdira olsa, shunda o'quvchilar matematika faniga yanada qiziqish ortib, ya'ni bu fanni o'rganish unchalik darajada qiyin emas ekanligini, balkim juda ham qiziqarli fan ekanligini ularga tushuntira olish kerak, shunda o'rganishadi degan umiddaman va e'tibor berganman. Hozirgi kunda hayotda ham juda ko'p insonlarga matematika haqida so'z ochadigan bo'lsangiz, albatta ko'p kishidan eshitadigan javobimiz: "Voy, bu qiyin fan, men doim ucha olganman." Mana shunday qiziqarli javoblarni olasiz albatta. Aslida bunday emas. O'quvchilarni hamma fanga ham qiziqtira olish uchun u fanni unchalik qiyin emasligini va ularning o'z darajalaridan kelib chiqqan holda buni ularga isbotlab, o'ziga ishonchini oshirishdan boshlash kerak deb o'ylayman. Hozirgi kunda o'quvchilarim juda ham ko'p. Men Little Harvard School xususiy maktabimizda ham 100 nafar o'quvchiga dars beraman, ya'ni 2 sinfdan 10 sinfgacha bo'lgan o'quvchilarimizga va qo'limdan kelganicha bolalarning matematika faniga bo'lgan qiziqishini oshirishga harakat qilaman. Va bu albatta menga ham juda ham ko'p foydasini beradi. Bir necha yillardan beri bolalarga matematika fanidan dars berayotgan bo'lsam, albatta bu menga ham doimo foyda bo'lib kelgan, ya'ni o'sha mavzularni men ham har doim takrorlayman, yanada mustahkamlanib boradi. Ular uchun izlanib, yanada ko'proq misol masalalar tuzib, juda ko'p izlanishlarda insonning o'ziga ham foyda bo'ladi. Nafaqat dars berish, nafaqat ishlash, balki har doim dars berib kelayotgan bo'lsam, har bir mavzuni har bir o'quvchiga tushuntirgan bo'lsam, o'shanda menda ham shu mavzular yana bir bora mustahkamlanib kelib, yanada bilimim ortishda davom etib kelmoqda. Bolajon telekanalda ham bolalarga bilim berish uchun juda ham ko'p qiziqarli teleloyihalar bo'lar edi. O'shanda men o'zim uyda o'tirib, ya'ni biz ham kichkina bo'lganmiz, Bolajon telekanali ochilganda ingliz tilidan bo'ladigan darslarni ko'rib, men ham bir nechta ma'lumotlarni o'rganib, o'zimga kerakli bilimlarni olishga muvaffaq bo'lganman. Keyinchalik esa men o'ylab qoldim, mana shu ingliz tilidan bo'ladigan ko'rsatuvlar nega Bolajon kanalida matematika fanidan yo'q deya o'ylab qoldim va shuning uchun matematika, mana shu ingliz tili ko'rinishdagilarni matematika fanidan ko'rsatuv qilish uchun loyiha tuzib chiqdim va bundan tashqari o'qituvchilik qilib o'sha matematika sir-asrorlarini o'rgatishni o'z zimmamga olgan holda Bolajon telekanaliga tashrif buyurdim. Televideniyaga keyin Bolajon telekanali direktorlari o'zlari chiqib men bilan suhbatlashib va o'shanda qilmoqchi bo'lgan loyihamni tushuntirib bergan holda ular bilan, ya'ni biz syomka qilib ko'rishga qaror qildik. Syomka qilib ko'rganimizda mening dars o'tishim va bundan tashqari bu sinov syomkasi ularga ma'qul kelganligi uchun bundan keyin ham bu syomka jarayonlarini davom ettirdik va Bolajon telekanalidagi matematikani o'rganamiz ko'rsatuvi bir qancha muvaffaqiyatlarga erishgan holda bolalarga 2 yil davomida xizmat qildi.
Aziz bolajonlar, biz siz bilan birinchi masalamizni ishlashni boshlaymiz. Bu juda ham qiziqarli masala bo'lib, bu yerda turli xil usullardan foydalangan holda birgalikda to'g'ri javobni topamiz. Iqbola, men uchun ham farzanddek. 8 yil mobaynida farzand ota-onasi bilan qanaqa munosabatda bo'lsa, Iqbola ham mamnun xuddi shu munosabatda edi. Ya'ni unga bergan maslahatlarimni qabul qilardi, unga bergan tanbehlarim yoki balon bir kamchiliklarini agar yuziga aytadigan bo'lsam, hech qachon mendan xafa bo'lmagan. Buning uchun men juda ham xursandman. Sababi meni qanchalik yaqin olgan ekan, men ham uni shunchalik o'zimni qizimdek yaqin olishim uchun bu narsa menda matonat, kuch, qudrat, sabr, toqat azgina Allohdan so'rab shu qiz uchun Alloh mana shu yutuqlari Xudo xohlasa erisa mana shu qiyinchiliklaring unutilib ketadi deb oldinga maqsad qilib qo'yganman. Shuning uchun qiyinchiliklar bo'lgan, bo'lmagan deya olmayman albatta. Endi bu qiyinchiliklarni Iqbola ikkalamiz o'rtamizda bir-birimizni tushunib, bir-birimizga yordam berib, xafa bo'lmasdan bir-birimiz bilan chiqishib ketishimiz bir-birimizga yanada yaqinlashish, yanada bir-birimizni ona boladek his qilishlarimiz ba'zi bir holatlarda loyiqmasman deb qolaman. Chunki ba'zi bir harakatlarda bab ota-onaning o'rnini bosa olmayman. Seziladi. O'shaning uchun ham lekin xursand bo'laman. Iqboloyi oldiga qo'ygan maqsadlari juda ham ko'p. Ilohim har bitta qo'ygan maqsadlari, rejalari, o'zining amallariga erishishga tilakdoshman. Kelgusida Xudo xohlasa chiqargan kitoblarini yanada boyitib, yanada bir yutuqlarga, maqtovlarga erishishni xohlardim. Kitoblari dunyo yuzini ko'rishni xohlardim. Xudo xohlasa hamma yutuqlarni amalga oshishni tilakdoshman. Jajji akademik jurnali ham bolalar uchun juda ham ko'p xizmat qilgan va juda ham ko'p bolalarni qiziqishlarini uyg'otishga va ularga ko'p xizmat qilgan jurnallardan biri deb bilaman. Ya'ni bolalarni turli xil mavzularni ularga o'rgatadigan jurnallar O'zbekiston Respublikasida menimcha deyarli yo'q edi. Jajji akademik mana shu ishni amalga oshirdi va Jajji akademik jurnaliga meni taklif qilishgan. Matematika bo'yicha faoliyatimdan xabardor bo'lishganligi uchun meni ular taklif qilishdi va qo'limdan kelganicha o'z muallifligimda matematika fani bo'yicha qiziqarli misol va masalalarni, topshiriqlarni, logika bo'yicha misollarni tuzib ularga taqdim etgandim va shu bo'yicha ular bilan ham esimda qolgani bo'yicha 1 yil yoki 1,5 yil mobaynida Jajji akademikda ham faoliyat yuritdim va keyinchalik ulardan yanada yangi loyihalar, ya'ni ulardan yanada yangi g'oyalar chiqa boshladi. Ya'ni mana shu biz ularga beriladigan misollarni va faqatgina javoblarni keyingi sonda berar edik. Shu bo'yicha mana shularning yechilish usullarini ham ko'rsatib berishimni iltimos qilishdi va shunga ko'ra o'sha men o'zim tuzadigan misollarning qiziqarli tarzdagi yechilish usullarini biz video tarzida syomka qilib YouTube tarmog'i orqali bolalar bilan ulashdik. Matematika faniga bo'lgan qiziqishimdan tashqari va matematika bo'yicha amalga oshirayotgan ishlarimdan tashqari aytib o'tganimdek juda ham ko'p yana qiziqarli yo'nalishlarga qiziqaman. Masalan, bulardan biri adabiyot yo'nalishidir, chunki kichkinaligimdan adabiyot yo'nalishida she'rlar yozish va hikoyalar yozishga juda ham qiziqar edim va har doim dadam uchun har xil she'rlar yozib, ularni o'qib berar edim va shunga qiziqishimdan kelib chiqqan holda 2019-yilda ilk she'rlar va hikoyalar to'plamim nashr etildi 500 nusxada. Masalan, buni hozir taqdim etishim mumkin. Hayot haqiqati deb nomlangan ushbu kitobim 2019-yilda nashr etilgan. Bu mening ilk kitobim hisoblanadi. Bu yerda bir nechta she'rlarim va hikoyalardan tashkil topgan bu kitobim 2020-yilda O'zbekiston Respublikasida karantin bo'lib qolganligi tufayli vaqtimni zoya ketkazmaslikka harakat qilgan holda 1-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarga maxsus moslangan bo'lib turli xil matematika fanidan o'z muallifligimdagi testlarni tuzib chiqdim. Ya'ni juda ham ko'p sondagi testlarni RNA'dan olimpiada testlari o'zbek va rus tillarida tuzib chiqqanligim uchun ularni bir qilib jamlab RNA'dan olimpiada testlari kitobini nashr ettirdim. Ya'ni 2020-yilda matematika fani bo'yicha mana shu kitobim o'zbek va rus tillarida nashr etildi. Hozirda karantin vaqtida yana vaqtim qolganligi uchun va bo'sh vaqtlarim juda ko'p bo'lganligi uchun ularni ham zoya ketkazmaslikka harakat qilib
3-chi kitobimning ham yozilishini boshlagan edim. Mana yaqinda mana shu kitobimning yozilishini ham tugatdim va bu kitobim roman bo'lib, ilk romanim Oxford yo'lida xazon bo'lgan umr deb nomlanadi va xudo xohlasa 2021-yilni ham zoya ketkazmagan holda mana shu yilda ham yutuqlarim safiga yana bir yutuqni qo'shgan holda mana shu kitobimni nashrdan chiqarish arafasidaman. Matematika fanidan butun dunyo bo'yicha chempion bo'lish orzumga erishdim deb ayta olaman. Va hozirgi kunda oldimga qo'ygan maqsadlardan biri bu kelajakda xalqimizga yana qo'limdan kelgancha xizmat qilib, o'quvchilarning bilim olishiga qo'limdan kelgancha o'z hissamni qo'shishni istayman va bundan tashqari Xudo bergan mana shu umrimizda qancha yashasak ham bizdan keyin bizni yaxshi tilaklar bilan, yaxshi xotiralar bilan insonlar eslashini xohlayman. Shuning uchun Xudo bergan umrimizni necha yil bo'lishdan qat'iy nazar, hamisha harakatda o'tkazishimiz kerak degan deb o'ylayman. Bu ko'rsatuvni kuzatib boradigan opa-singillarimiz, ayollarga, opalarimizga mening niyatlarim hamisha ezgu bo'lib qoladi albatta. Ularning hamisha intilishlarini, o'zlari qiziqqan sohada, qiziqqan yo'nalishlarda hamisha harakatda bo'lishlarini tilab qolgan bo'lar edim. Inson muvaffaqiyatsizlikka uchraydimi, qiynaladimi, qiyinchiliklarga duch keladimi, nima bo'lishdan qat'iy nazar, hammasi Xudodan u beriladigan sinovlardir. Hech qachon taslim bo'lmasdan, o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha hech qanday to'sqinliklarga qaramasdan hamisha oldiga qadam bosishsa, hamisha olg'a intilishsa, albatta ular o'ylagan barcha maqsadlariga yetishadi degan umiddaman. Albatta Xudo tomonidan baxt bilan siylanishadi. Va shu fursatdan foydalanib ota-onam uchun yozgan she'rimni o'qib eshittirmoqchi edim. Mehribonlarimga, menga o'z hayotin baxshida etgan, men uchun dardini ichiga yutgan, farzandiga hatto o'zidan kechgan onamning mehrini do'sta ko'rmadim. Farzand deb o'zini o'tga ham urgan, menga non yedirib, o'zi och yurgan, kuragi yer ko'rmay doim mard bo'lgan otam sof qalbini sezmadim do'sta. Hamisha ularga qilaman havas, yur duosin olib yashamoq sharaf. Mehribonlarim men uchun go'yo kesadaf, ular asl boyliklarim yo'qotmasam bas.